Voh. Mazza qilib uxladim. Oh, ё-моё. Так, ну qayoqda ekan? Mening kiyimlarim qayoqda? Mana bu yoqdan chirog'ini yoqib qo'yayin. Чё-то Noob biror narsani vayron chiqarayotganga o'xshaydi. Так, mana bu yoqda hech kim yo'q. Oshxonada ham hech kim yo'q. Свет yonib turibdi barcha yoqda. Ha, ko'zim. Hey, bu yoqda nima qilib yuribdi? Ey, Noob, hey, Noob, bu yoqqa kel. Ko'zim. Ey, Noob, ko'zim, qayt ko'zim orqaga. ko'rmayapti. Qayoqqa ketyapsan? Ko'zim hech narsani Ey, Noob. ko'rmayapti. Ko'zim. Ko'zim Bu nima ko'rmayapti. jin urganmi? Ko'zim, Qayt deyman qayoqdasan? senga. Ko'zim. Ey, Noob, chiq. Up. Ey, jinnimisan? Yesh Ko'zim, boshingdagini. nimani? Yesh boshingdagini. Yesh deyman. Ey, jinni ko'zim ekansan-ku ko'rib sen. ketdi. O, rahmat xo'jayin, ko'zim ko'rdi. Ko'zim ko'rib ketdi. Yo'q, mening boshimda bosh kiyim bor ekan. Mana buning toza boshi ishlamaydi ekan u. Noob, qo'rqitib yubording-ku odamni. Sen bu yoqda nima qilib yuribsan aylanib? Bilmayman, shuni kiyib edim, ko'zim ko'rmay qoldi. Bilmay qolibman boshimda bosh kiyim borligini ham. Ey, ber bu yoqqa kiyimlarimni. Yesh kiyimlarimni. Ma kiyimlaringiz sosib ketgan. Bir nima qilish kerak. Fo. Fo, ё-моё. Ey, nima qilib tashlagansan bu kiyimlarni? Sositib yuboribsan-u. Yur, oldimga tush. Yur, kiyimlarni yuvish kerak. Nima qilgansan bu kiyimlarni? Lekin yaxshi uxlab turganda yaxshi kayfiyatning ham beliga tepding. Ey, kutib tur hozir. Nima bo'ldi? Mana bu kiyimni yuvish kerak. Так, mana bu порошок ni olayin. Kutib tur hozir, mana bu kiyimlarni qo'yyapman. Так, всё, kiyimlar yuvilyapti. Ey xo'jayin, mening qornim og'riyapti. Tualet kerak. Tualet, tualet qayoqda? Tualet? Qani tualet? Tualet mana bu yoqda. Qani, qani? Mana bu yerda. O, tualet. Kirib ol. Qaramang xo'jayin. Xo'p, xo'p. Uva. Ey. Ey, bu o'siryaptimi? Ey, Noob, o'sirma. Так, mana bu Noob hali ham bo'lmadimi? Hali ham o'siryapti-ku, ё-моё. Fu, hidi chiqyapti. Sasib ketdi. Xo'jayin, xo'jayin, bu yoqda бумага qayoqda? Бумага mi? Бумага yashikning ustida. Ana turibdi. Yashik. Ha. Uni topdim. Fu, bu yer sasib ketdi-ku. Ah, tashqarining toza havosi juda yaxshi-da. Mana bu O, yoqning bo'ldi, hidiga xo'jayin. qaraganda. Fu, ё-моё, Noob. Noob, hey, sasyapsan. Sosyapmanmi? Ha. Sosyapgan Hey, yo'qman. yuvinib qayt. Ha? Cho'milib ol. Yuvinib qayt, sasyapsan. Rost aytyapman. Qayoqqa cho'milaman men? Mana buning ichida kirasan, cho'milasan. Men cho'milib bilmayman-ku. Вообще cho'milib ko'rmaganman umrimda. Umringdami? Ha. Ё-моё. Ey, necha yoshdasan? Ey, bosa berma. O'ynama, свет otilib ketadi. Короче, kir vannaga. Kir, kir. Va mana bu suvga tush. U menga qarang, sakrab tushaman hozir. Bu Xo'p, zo'r chiqdi. Suv juda issiq emasmi? Нормальный mi? Нормальный, нормальный. Нормальный bo'lsa, ozgina cho'milib ol. Ey, shamollab qoldingmi? Bilmayman, shunaqa bo'lib qolmam o'xshaydi. Ey, unda suvda ko'p cho'milaverma. Chiq, kasaling kuchayib ketadi. Mana bunga kir. Mana bunga. Qani, Issiq qani? suvga kir. Mana bungami? Bunga. Ha? Mana bu Bungami? mana shu yerga kirasan. U isib bo'lyapti-ku. Voyda, kuyib qoldim. O'chir, o'chir, Suvni voyda. o'chirib Muzlab qo'yayin. qoldim, muzlab qoldim. Ey, mana bu Noob qayoqqa ketib qoldi endi? Ey, jinni ekansan-u, Noob. Qayoqqa ketib qolding? Ey, mana buning peshdan ketmas ekan. Nima qilyapsan endi? Endi Noob, sen bir soatdan keyin qaytaman deyapgan eding-ku. Endi qaytmaysanmi? Nima, xo'jayindan qolayin, muzlab qoldim. Kasal bo'lib qoldim-ku. Qarang, tashqarida yomg'ir yog'ib turibdi. Men hozir qanaqa qilib qaytaman? O'ylanib ko'ring. Men xolayin, faqat bir kunga xolayin. Iltimos. Rostdan ham yomg'ir yog'ib turibdi. Mayli, yetarib turibdi, qolsa qolaversin. Mayli, endi sen ozgina qol. Yomg'ir tugagandan keyin ketarsan. O, rahmat xo'jayin. Unda to'xta, to'xta, to'xta. Hali rahmatga erta. Hozir sen hech bo'lmasa kiyimlaringni kiyib ol. Sen Ha, yalang'och kiyindim. yuribsan, shuni bilasanmi Yo'q, sen? qochib qoldim. Ma, kiyib ol bularni. Kiyib ol bularni. Kiyib ol. O, top-toza kiyimlar ekan. Mana bu yoqning svetini yoqib qo'yaylik. Ovqat yeysanmi? O, ovqat. O'tir, o'tir. Ovqat yeyman. O'tir bu yerga. O, peshina. Ey, yo'q, peshina yema. Peshinamni olib kel. Peshina ovqat bo'lmaydi. Yo'q, unga to'ymaysan. Mayli, unda go'sht Go'sht. ber, go'sht. Так, go'sht menda. Hozir men senga steyk beraman. Так, mikrovolnovkaga pishirib yuboraylik. O, mana pishdi. Eshityapsanmi? O, ha, pishdi. Давай, давай, o. Mana yeb ol. O, juda mazali bo'ldi. Yana ber, Ey, yana bitta ber. Так, men senga olma beraymi? Nima berayin? Ayt. Go'sht, go'sht. Ma sosiska ye, sosiska ye. Ey, sosiskam yo'q bo'lib Ma. ketdi. O, nyam, nyam, nyam. Ey, mana bu sosiska mazali ekan. Xo'jayin, men to'ydim, rahmat sizga. O, men xochdan, Ey, men jinnisanmi? Yetib Bu yoqqa oling. kel, hey. Hozir ushlab olsam, ey, nupning bolasi. Qo'y, ushlab oldingiz. Xo'jayin, Nima ayt, nima aytaver. Bu baliqni qarang, xo'jayin. Ha, ko'rib turibsanmi? Oltin baliqlar turibdi. Короче, har xil baliqlar bor. Xo'jayin, sizning ismingiz qanaqa? Xo'jayin, xo'jayin deyveraman. Mening ismim Dedigiz. Dedigiz xo'jayin desang ham bo'ladi. Dedingiz xo'jayin, ha ha ha. Ha ha ha. Ha, ha, Hey, sening otangning ismi qanaqa? U ham Nupmi? Ha, Nub, Nubov, Nubov bo'laman. Ha, bularning ismlari g'alati ekan-u. Так, endi. Ey, мультик ko'rasanmi? Aytgancha, мультик ko'rasanmi? Мультик ko'raman, o, давай, давай. O, мультик, мультик. Kel bu yerga. O'tir bu yerga. Kel, ey, sen мультик o'zi nimaligini bilasanmi? Ha, bilaman, bir narsani ko'rib o'tiraman, shuni bilaman. Unda men hozir pultni olib yuboray. Mana bu nubga qo'yib berayin. Mana. O, мультик, mana buni, mana bunga qarang, mana bunga qarang. Ha. Ey Nubay. Boshqa xonaga qo'yayinmi? O, давай, давай. Qo'y, qo'y. O'tirsa ortingdagiga o'tir. Ma. O, SpongeBob. Ha ha. Aslida SpongeBob zo'r, zo'r мультик. Xo'p, o'tiring. Boshqa kanalga qo'yayinmi? O, давай, давай, qo'y. Simpson ko'rasanmi? Ey, o'zga yoqtirmayman. Xo'p, ma, hech bo'lmasa Xo'p, shuni SpongeBob ko'raman. ko'r. Unda men senga pultni berib ketayin. O'zing ko'rib o'tiraverarsan. Так, men mana bu yoqning svetini o'chirib qo'yayin. Uf, mana bu nub charchatib yubordi-ku. Так, bu yoqning svetini o'chirayin. Ey, o'chmayapti-ku. Bo'ldi. Так, pastga tushib barcha svetlarni o'chirib qo'yayin. Svetning barchasini yoqib ketibdi-ku. Так, tashqarida ko'rsak, hali ham yomg'ir yog'ib turibdimi? Yo'qma, yo'q. Ko'cha juda suv va loy bo'lyapti-ku. Mayli, unda ozgina uyda qolaversin. Так, muhimi bizda pech yonib tursa bo'ldi. Pech bizning uyimizga kichkina bo'lsa ham issiqlik berib turadi. Barcha yoq toza. Noob nima qilyapgan ekan? Ko'rib kelayin. Так. Ey, mana bu Noob uxlab qolibdimi? Ey, Noob. Noob uxlab qolibdi. Televizorni o'chirib qo'yayin. Так, всё, televizorni o'chirdim. Noob uxlab ekan. Unda men mana bu xonaga yotsam ekan, Noobni ko'rib o'tirishga. Mayli, bunga emas, pastdagi xonaga yotaverayin. Так, issiqroq yerda yotayin. Issiqroq yerda. Chiroqni o'chirayin. Charchab ketdim-ku. Eh, uxlaylik endi. Xayrli tun hammaga.